pioggia? Becasam toilerkiyip çay içe kuş kaçmadı da. Aşkanada bir iş kıl. Assalamu alaikum. Ne kadar salam Kemal'a ben kelim. Az kino kulap kalma hocam. Tuzum mısın? Kısı yok, kısı yok. Vay, çay içez mi çaydan da geldin? Kel. Çoyam da mı dediniz? Aa, çaydan mı? Birin uzun kuyu bir. Yo, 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 uzun kıyama. Bir, bir gel aşı, manzı kalıp çay içeli. Ali, Ali, Ali canım, Ali. Ay, hayran bolas, gözleriz, dumala dumala kimi. Ali, Ali, mamın şikayetle bile, Ali. Çıralı bulup irtelepten keyfiyetleriz münce zor. Çünkü aksam altut namazdan yeni köylü kaldım bana, bana, bana. Çöntekler yem var. Mene, gördünüz mü çöntekler yem var? Mene, mene, mene. Mamlarını gördünüz mü? Onları gördünüz mü? Mange, büzeylerini karin. Mesela adi, şunda büzey koysa, bir kana kadar kraliçele de getirirken de adam. Gördünüz mü? Hocam, ben de abirin demek çiğdim, daha bir abirin. Yo, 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 abirin mi? Ay, abirin mi? Bitemez iki de abirin mi? Hocam, şükür müyem ben? Yo, yo, şükür bu gençler. Hocam, hiç kalbi zor mu yaptım ha? Ya ya ya. Yaşlı mısın? Ya, yaşlı mı? Ali. Ali, Ali, Ali. Assalamu alaikum, Oycan. Valaikum assalam. Uzun az yine okulap kalma, Oycan. Vay, şıksı yok. Nemege vakli turvaldeyiz. Vay, menge karıyı yüzde vakli turvaps mı? 10 bulduk, o saat üzeri, Oycan. Vay, şıksı yok. Menge karıyı ziyade bugün yakşamba. Mazza kılıp, şu yastanıp, çıraylı çüşlerini kur. Okula siz bu muydu mu? Cahiz çıkmayı yaptım, Oycan. Yo, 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 yo. Oycan, kesat hassız mı? Yo, onu menge kesat ama. Ay can, ertelep ki nonuştan yiyem, tayarlı olmadım sizge. Yo, bana çaylarını uzun damlap koydum. Şikolatla bulan bir çay içvaliyle. O, siz çay damlabiz mi? Yo, ben çay içvudur mu? Sileke hazı anta pişirmeleyim ki koygem. Kan aliyle, aliyle. Numa değille. Ha, anaka pişir koydum. Tuhum bilen kerçike koğurt koygem. O, siz pişirdiniz mi? Oy, kim pişiradı ki akşam bayu. Silahını bir fırsat kılıydım da. Oycan, sizge nima bo'ldi? Nima deganingiz, nima bo'ldi? Yaxshimi, xudoga shukr. Oycan, men qo'rqib ketyapman. Yo, nima qo'rqasizlar? Topa shunaqa qo'rqinchimanmi? Mani ko'ylaklarim ketib qolibdi. Qarang, mana, mana, qarang. Ko'ylaklaringiz juda ham chiroyli, Oycan. Aksam, tut. U yerdagi ko'ylaklarni kiymabsizlar, bu dunyoni kiymabsizlar. Men har doim aksam altutdan olaman-da ko'ylaklarni. Mana ko'rdinglarmi? Oycan, tinchlikmi? Yomon qo'rqamiz de, yaxshi bo'lib qolsangiz ham. Endi chi endi? Bundan buyog'iga faqat yaxshi bo'laman. Nega? Odamdan yaxshilik qoladi, bilasizmi? Yaxshi insondan yaxshilik qolgani qanday yaxshi? Bundan keyin faqat yaxshiliklar qilaman, shirin so'zlar aytaman. Kelin poshalar, yoshim ham katta bo'lyapti. Men insondan yaxshi nom qolish kerak. Bundan keyin faqat yaxshilik qilaman. Shularni chi san'atga o'rgatish xohladim shu. Bitta armonim shu bo'lib qoldi. Qonimizda yo'q de, Oyjon. Menga qaranglar. Shuncha iltimos qildim, kirib uxlab olinglar, mazza qilib tushlar ko'ringlar dedim. Gapimga quloq solmadinglarmi? Hocam, rostdan aytdimmi deysiz? Ha, rostdan aytdim. Endi o'zingizlardan ko'ringlar, kirib boringda siz bir chiroyli, kayfiyatni ko'taradigan, raqslarga tushib ketadigan bir shirinlik tayyorlang. Ha, bo'ladi hocam. Shirinligingiz ham raqsga tushadigan bo'lsin. Siz bo'lsa shunaqa ovqat tayyorlangki, oshqozon lazgaga tushsin oshqozon. Kasal bo'lmasin hech qachon. Xo'p bo'ladi hocam. Og'rimasin. Oshqozonga mos haligi nim yoshartiradigan ovqat. Parxez taom tayyorlaymi hocam? Ha, parxez o'zbekchasiga nima bo'ladi? Hocam. Diyeta ruschasiga bo'ladi, o'zbekchasiga parxez taom bo'ladi de. Ha, men teskarisini o'ylar ekanman. Parxez ruscha tar ekanman, diyeta deb o'zbekcha. Hocam, juda ham g'alati bo'lib qoldingiz de. Yo'q, g'alati emas, men juda yaxshi. Qani bora qolinglar-chi? Ha, bo'ladi hocam. Choyni ichmadinglar, men tavba qildim. Odam hayajonlanib ketyapti, choy quyib yurganlar. Oyoqlarim dir-dir qaltirayapti, hocam. Ha, kelin poshalar, ha, kelin poshalar. Yaxshi gapir, joningizni olaman. Keldi tong bilan, keldi tong bilan, bir navo, bir navo, bir navo kuyu, bir navo kuyu, dili navo.
har doimgidek sizlarni hayratda qoldirishda davom etamiz. Bugungi taomimiz behidan ajoyib bo'lgan taom qilib ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga behi, qiyma, piyoz, ziravorlar kerak bo'ladi. Ishni biz hozir behini marinadlab olishdan boshlaymiz. Behlarimizni tozalab oldik. To'r bo'lakka bo'lib, endi marinadlab olamiz. Buning uchun biz shakar solamiz. Shakar solib, yog' solamiz. Endi esa tabga ko'ra tuz solamiz. Tuz, shakar, yog'larimizni solib, behimizni aralashtirib olamiz. Behimizni tayyor bo'lishiga 10-15 daqiqa ketadi. Ungacha biz qiymamizni tayyorlab olamiz. Qiymalarimizni tayyorlab oldik. Endi esa behi bilan qiymani konfetcha shaklida o'rab olamiz.
Mana taomimiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi buni 180 darajaga 1,5 soatga duxovka pechiga qo'yib yuboramiz. Mana parhezgob taomimiz tayyor bo'ldi. Ayniqsa dodajon buvijonlarimizga juda ham ma'zur bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Aziz opa-singillarimiz, bugun sizlar bilan mevali desert tayyorlaymiz. Bu shirinlikimiz yosh va qariga birdek yoqishi aniq. Bizga kerak bo'ladigan masalliqlar, masalliqlari emas, to'g'riroq mevalar. Kivi, ko'k olma, qizil olma, nok, mandarin, malina va smorodina kerak bo'ladi. O'zingiz xohishingizga ko'ra, uyingizda bor mevalardan ham bu desertni tayyorlasangiz bo'ladi. Ha, aytgancha, olmali sokni aytish esimdan chiqibdi. Mevalarimizni postini artmaganimiz bejizga emas. Mevali desertimizni aralashtirganimizda chiroyli bo'lib turadi, rang-barang bo'lib. Mevalarni to'rburchak qilib to'g'rab oldik. Endi ularni aralashtirib, ustidan olma sharbatini solamiz.
Mana non-ananaviy desertimiz ham tayyor bo'ldi. Bunday shirinlik bilan har qanday didi nozik insonlarni ham ko'ngliga yo'l topishingiz mumkin. Albatta tayyorlab ko'ring. Nima xayromanda? Tishlarim to'kilib ketdi. Mana shirinlikni-chi? Odam rahmatli olib kelib berardilar 12 kiloni 3 kun deb qo'yardi. Mana bular ham xuddi shunaqa sanash kerak 5 ta. Yana 5 ta. Sanab qo'ysam nevaralarim ham yemaydi. Tishlari to'kilmaydi mana. Ana. Assalomu alaykum. Voy, nima konfetlarni sanab o'tir. Voy, assalomun. Rushonda. Voy, go'zalim, mana charos ko'zli go'zalim kepti ya, meni ko'rgani. Qanday yaxshi. Iloho, men tinchlik xotirjamlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Martabiy bundan da baland bo'lsin. Voy, Rushonda, biram seni yaxshi ko'rma. Kampitni sanaganim sababi bor. Nevaralarim, anu yoshlar meni ko'rayotgan ichlar to'kilib ketmasin. Nevaralarim ham seni emandi. Sana bollar Endi tushuntirib qo'ygin, ko'p yemasin. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Ano, o'g'lingiz bor-ku, Alisher Uzoqov, shular bilan. Mani o'g'lim. Ko'rishmoqchi edim-da. Ha, Alisher Uzoqov bilan. Nima? Instagramga. Uylangan Alisher. Xo'p, bilaman, Instagramga rasmini qo'yib qo'ymoqchi edim. Ko'proq like-lar g'amida. A, like, nima degan? Like, like, aligi Son yig'iladimi? Bunaqa yurakcha bosadi. O'sha ko'p bo'lish kerak. Alisher Uzoqov. Ko'p bo'lsa nima bo'ladi? Shuni tushuntirib bering. Bo'ladi. Voy, mana ham Instagramga qo'yinglar. Nima Alisher Uzoqovdan kam joyim bormi? Instagramda? Voy, to'g'ri bilmas ekanman. Ko'p like-lersiz reklama chiqadi. Keyin reklamada Mayli, nomerlarni sekin yozib beraman keyin. A, bo'ldi, kelishdik. Endi manga qara, Ruxshonni bir kelib qolsa, sani nuqul yoshligingni ko'rganman, yaxshi ko'rganman, juda shirin qiz bo'lgansan-da. Ana kelinlarim kelib qolishdi. Chaqirmaysizmi? Voy, chaqirishamaysizdan chiqib qoldi. Bular mening kelinlarim, shaqildoqlar. Shaqildoq bor-ku, shaqir shukur shukur. Tinmaydi gapirishdan-da bularni. Bularni juda yaxshi tanimiz, oyijon. Ruxshona Instagramda o yulduzlar. Ana, ana, ana ketdi boshlandi. Mayli, gapirib qoling. Sizni rasa ham yaxshi ko'ramiz. Rahmat, rahmat. Bu nasi Kamolaxon, ovqatlanish ustasi. Ha, bilinib turibdi. Ovqatlanish shunaqa yiqiladi bu holva. Ya'ni dahshatlari bor, illam balosi bor, bir kutilmaganlari bor. Odam hayron lol qoldi, mazasi yegandagi odam erib ketadigan. A bunisi shirinliklarni shunaqa yiqiladi, shunaqa qotiradi, guldlari, tortlarni deysizmi, naqalan deysizmi. Mana hozir ham bir narsalar qilib kelibdi. Har kuni ovqatlab pishirishadimi? Har kuni qilishadi. Nimaga siz semirib ketmagansiz? Voy, men semirib ketdim. Hozir turkilik, hozir mamlaga etmaylik shu. Shunaqa. Oyjon, mana qilmang. Ozishingizni nima keragi bor deyishadi, ozish kerak-ku. Salpan ozdim. Aja bo'pti. Bildirmayotdim, etib qo'ydim. 4 kilo ozdim. Semirtirib olishadi. Ha, semirtirib olishadi. Yo, endi yemayman. Chiroylimi? Va yeb ko'rgin. Oling, yeb ko'r. Yeb ko'rgin. Oling, oyjon. Yo, men yemayman. Semirtirmaydigan shirinlik. Yo, bilmayman. Semirtirmaydi, oyjon. Qali. Zo'rmi? Mana men bir ovqatdan ham bir har kun chiqib tursam bo'ladi. Bexilmi? Ojon, bexili. Mamuni qaragin. Ruxshon, mamuni bexiga bir narsa qo'shib ani etdim-ku senga. Semirtirmaydi. Voy, yo'q, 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 men emas. Mehmon keladi, deyishadi-da, ular bizga har kun mehmon keladi. Ol bundan ham yeb ko'rgin, ol ojon. Kichkina qizchaligida bir ham shirin qiz edi, oyjon solib beradi. Shunaqa shulalar yetardi. Bir ish aytgan qo'shiqni esingdami? Nima edi o'sha? Azizim. Qani, etur qator, etib ber. Qani?
Azizim alda erkalab bo'layin devona shirin so'zingdan. Sevmasang ham alda mayli toki ovunang torligingdan. Dilim addo, jonim addo, alam tanda tanda. Shunaqa shunday xullas. Shunaqa shunaqa zo'r edi. Yoshligimiz esimizga tushib ketdi hojon, bu ashulalarni eshitdi. Biz ham juda ham ko'p eshitardik yoshligimizda ashulalarni. Shular endi menimcha tengdosh bo'lsa kerak. 15-16 yoshimizda eshitardik deb ashulalarni. Eshitadimi deylar? Yaxshi ko'rarmi deylar? Men ko'zlarni yaxshi ko'raman. Mamlaning ko'rmaydi. Bu qalay yoqdimi? Zo'r. Gap qani? Men ovqatni bexini qaraylik, bexini. Bexini ustiga go'sht qo'yibdimi? Nima o'ti buni? Oyjon, bu sir, meni yeb ko'rdigan ovqat yeb ko'ring. Ha, meni yeb ko'rdiganmi? Ruxshona, yangi qo'shiqlar qilasizmi? Albatta, hozirgi kunda biz sevimli onajonlarimizga bag'ishlangan yangi qo'shiq yozyapmiz. Onajon haqida. Xudo xolasa. Qaynonajonlar haqida yo'qmi? Qaynona ham onada. Ana, o'rganinglar. Qaynona ham ona deyapti. Shuni bilib qo'yinglar, bilmaysizlar. O'zim o'rganib ketdim. Qara, qaynona ham ona dedi ya. Bula ona deb hisoblamaydi. Menga hojon. Ha, mana sotdinglar qo'ydinglar. Mana qaraylar. Siz shunaqangi onajon deb nima qilamiz, lekin siz bizni nuqul kelindek qaraganingiz qaragan. Yo'q, bugun yaxshi gapirdilar-ku. Ish kerak edi, to'g'rimi? Kelin iboshi, hayosi bilan go'za, atlas ko'ylaklari bilan, xizmati bilan go'za, to'g'rimi? Yig'lab olding. Mayli. Qaynona ham ona degan qo'shiq bundan keyin. Qaynona ham ona. Ona haqida bo'ladi. Endi qaynona ham ona degan qo'shiq. Mana bunday kelinlar, bizni ko'rayotgan kelinlarimiz bilib qo'ysa, qaynona ham ona deb gap ekanligini. Kelish. Xudo xohlasa shunaqa qo'shiq bo'ladi. Men zakas qildim. Ba'zi urchi so'zdan yash etib qo'yaman. Ba'zi aytolmayman. Shu Instagramga o'rgan olmayapman-da. Shu rus tilini yaxshiroq o'rganish uchun biz ham mana yangi qo'shig'imiz ruscha o'zbekcha aralashtirib yozganmiz. Yangi o'zbekcha aralash. Raqs etishsa bo'ladimi? Bemala. Ojon, siz hammasini do'ndirasiz-ku, hammasini zo'rovingiz-ku, ojon. Voy, endi jam, odam xijolat qilmaydi u yerda. Ruxshona qo'shiq aytish qiyinmi? Yo'q, o'zingiz ham qo'shiq aytib turasiz-ku. Yo'q, qo'shiq aytib turaman, lekin baribir ovozim, kecha o'zim ovozim mana bir balo bor-ku, Snapchatga kirdim-da, bitta qo'shiqni aytdim, ana. Snapchatdan biladi. Qani, mana sen bilasan. Kim o'tiradi? Snapchatga kirdim-da, ana bor, Ozodbek Nazarbekovni qo'shig'ini juda yaxshi ko'raman. Chaqmoq chaqar, yomg'ir yog'ar, o'sha qo'shig'ini aytdim. Bu yoqda yaxshi aytdim, bu yoqda rasvo edi, endi eshitib bo'lmaydi-da. Shunaqa aytgim kelyapti shu qo'shig'ini. Chaqmoq chaqar, yomg'ir yog'ar, yog'ar yomg'ir. Mayin, yog'ib kel yomg'ir, deb aytyapman. А вот раз вот чекапты. Мана бу ерде чирали. Бути ашкот. Шуни же этяпа, а шуни этяткенда студиялар язасылай, тору студияда язасылам. Деме, ошанда нимага этибор бериш керек қошиқчи биринчи ўринда? Энди қошиқ ўзига қара. Қошиқ агар баланд қошиқ бўлса, унда микрофондан узоқроқ қилиб ашлатиш керак. Lekin jonli ijro, konsertdagi jonli ijro, sahnadagi jonli ijro bilan studiyadagi jonli ijro umuman mutlaqo farqlanadi. Demak, me'yor darajasi bor. Studiyadagi boshqa. O'zining qonun qoidalari bor. Masalan, oldingiz zamonlarda hamma jonli etgan, to'g'rimi to'ylar? Hovlilarda to'y bo'lgan. Olmaxon Hayitovani kichkinaligimda ko'rganmanda, shunday torno olgan, katta torno. Shunday mantiga qo'yganim, shunaqasiga olib chalganlar, jonli ijro qilgan. Xullas kalom, men shogird tushmoqchiman, Ruxshona. Yo'q. Qo'ysangiz-chi? Men sizga shogird tushishim kerak. Voy, Ruxshona farqi bor ekan-u, uni oldida bilan sahnada etishi. Men sahnada jonli ijro, go'zalim aytganman. Hali yo'q, sahnada shunaqa aytiladi, ani uni oldida qanday aytaman? Go'zalim, yo'r go'zalim qilib. Ana, bilar ekansiz-ku baloda. Shuni aniq bilishim kerak. Siz shirinliklar, ko'p yog'li taomlar yemaysizmi? Har doim go'zal, qomatlaringiz chiroyli bir xilda turasiz. Yo'q, yeyman ovqatlar ko'pincha, lekin qovurilgan yog'li ovqatlarni yemaslikka harakat qilaman va nondan sal o'zimni cheklashga harakat qilaman.
Ana, o'rganinglar, bular nonni pok-pokiga tushirishadi. Ojon, hamma oldida etmasangiz bo'lardi. Ana, o'rganinglar, nonni sal kamaytirsangiz, sizlar ham qomatingiz shunaqa bo'ladi. Ziyodaxon, bugundan boshlab nonli mahsulotlar umuman pishirmaymiz. Qaril, qo'shiq eshiting. Haliga o'zbekcha o'zbekcha aralashidan bo'lsin. Bo'ldi. Qani? Ana. Zo'r ekan, ha? So'zi zo'r ekan. Jon, jon, ketmayman. Seni sevaman dedingmi? Yo'q, ketaman dedi. Ha, ketaman, sochi quloq ketgan edi. Nega yaxshi zo'r qo'shiq bo'pti. Mazza qilib o'ynasam. Yoqdimi qo'shiq? Albatta. Ko'z tegmasligi iloji, martabalari bundan-da baland bo'lsin. Farzandlarining rohatini ko'rsin. O'ylagan niyatlari hammasi ijobat bo'lsin, ilohim. Ilohimin niyatlari kelsin. Amin. Alloh akbar. Endi sizlar chiroyli Rushona bolani kuzatib qo'y, kelib turdi. Xo'p, Rushona asalimman. Sog' bo'ling. Jonim mani, go'zalim. Go'zalim. Sizlar asringlar. Ana, ko'rdinglarmi? Ana shunaqa. Voy. O'zimni joyim bir ham yaxshi. Bularga bildirmayman-u, lekin asma olganda charchab qolyapman. Ziyodaxon, ojonga nimadir bo'lgan shekilli umuman o'zgarib qolganlar. Men ham hayronman, opajon, xayolparast bo'lib qolganlar. Sokin. Bizaga boshqacha qarab, yaxshi gapirlayu, Ziyodaxon, baqirayotganlari ham yo'q, yomon ham gapirayotganlari yo'q. Nima bo'ldi ekan, opajon? Hozir o'zlaridan so'rab ko'raman. Ojon. Ojon. Qatiz og'rimayaptimi? Yo'q. Tuzumisiz, ojon? Bosimlaringiz oshmadimi? Boshingiz og'rimayaptimi? Yo'q. Nima bo'ldi sizga, ojon? Ojon, sizga gapimiz bor edi. O'zimizni ojonimizga qayting, sizga hech qaysi ojonlik. O'z rolingizga qayting, ojon, iltimos. Qaysi edi u? Qanaqa edi? Ojon, shunaqa. Tavba qildim, tavba. Ajoyibsizlar. Baringlar, ishinglar, qilinglar. Tavba. Voy. Qaynonajonlar, ko'rdinglarmi? Salgina yaxshi bo'lib qolsangiz ham kelin poshalaringiz qo'rqib ketishadi. Nima bo'lgan bu qaynonajon? Qaynonajonlar qaynab turgani yaxshi ekanda, lekin kelinlarga ham dakki beradigan bo'lsangiz, bir kun o'ziga ham qaytib keladi. Ha, birovni guldek farzandi deb o'ylayman. Shunaqa tarbiya berib, bizga berib qo'ygandek, biz ham avaylashimiz, asrashimiz kerak. Demak, kelinlarimizni asraylik, avaylaylik. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Ilohim, har doim mana shunaqa chiroyli novvoy choylardan ichib turinglar. Foydasi bor.